18 million pulni hozir obunachilar ikkinchi bosqichimizda g'olib qizimizga topshiryapmiz. Necha kilo edingiz? 102 600 gramm edik, 84 400 grammga tushdi. 84 kiloga oriqlab, 102 kilodan 18 millionni egasi bo'lib turibdilar. Yana sog'liqida katta o'zgarishlar bor. Hatto doktorlar ham hayratda ekan bundan. 20 kunning ichida o'tindagi doshlardan batamom qutulganlar, to'g'rimi? Срочный operatsiya qilish kerak bo'lib turgan, lekin o'tdagi doshlar qarasa, o'ziga tushib qarasa, hamma hayron qolgan. O'zi ishonmay bormadim. Qani nechik bo'pti ekan, tushdimi rostdan yo'qmi, 10 kilo emas, 18 kilo tashladim man deb o'zimni shu ixtiyorim bilan deputatga bilan so'rashdim. Durum marafona bu tamom bozakda kelishdan durum man bir o'ziga borib keldim deputatga, qani bir o'zimni sog'lig'imni ko'ring. Bordim, chiqdim deputatga, o'ziga qog'ozdan tashladim, so'rib turganimni tashlab, rahmatimni aytib ketdim. Birinchi kelganingizda lekin ogohlantirib ketgansiz, effekt bo'lmasa pulimni qaytib ol.